Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala qadamlarimizga hasanat yozsin. Yaxshi niyatda masjidga keldik. Ilohim bu yerda o'qiydigan namozimizni o'zi qabul qilsin. Duolarimizni ijobat qilsin. Bo'ladigan suhbatni Alloh hammamizga manfaatli qilsin. Muhtaram jamoat, bugungi suhbatimiz mavzusi ota-ona roziligi, Allohning roziligidir degan mavzuda bo'ladi. Dinimizda 3 ta asosiy fan bor. Birinchi fan bu e'tiqod fani. Bu fanda biz Rabbimizni, payg'ambarlarni, oxiratni o'rganamiz. Alloh subhanahu va taoloning ism sifatlari o'rganiladi. Allohni taniymiz, payg'ambarlar to'g'risidagi e'tiqodni, oxirat kuni, jannat, do'zaxga taalluqli bo'lgan e'tiqodlar shu aqida fanida o'rganiladi. Ikkinchi fan fiqh. Bunda ahkom ilmi, huquqlar, majburiyatlar, ibodatga taalluqli bo'lgan masalalar mana shu fiqhda o'rganiladi. Uchinchi fan axloq ilmi, tasavvuf ham deb aytiladi. Bunda munosabatlar, ijtimoiy odob axloq, ota-ona bilan farzand o'rtasidagi aka-uka, qarindosh urug'chilik munosabatlari, qo'ni-qo'shnichilik, mahalla-ko'chilik, mana shu odob axloq bu 3-fanda o'rganiladi. Bugungi mavzumiz aynan mana shu 3-fanimizga taalluqli ota-onani roziligi, farzand bilan ota-onani o'rtasidagi munosabatlar, farzandni ota-onani oldidagi majburiyatlari, ota-onani farzandi ustidagi haq-huquqlari inshaalloh bugun qo'ldan kelgancha shu mavzuda suhbat qilamiz. Suhbatda mana aytilyapti, sarlavha ota-onaning roziligi Allohning roziligidir deyapti. Alloh subhanahu va taoloni rozi qilish insonning dunyo hayotidagi eng asosiy maqsadi bo'lishi kerak. Inson biz bu dunyoga kelar ekanmiz, shu dunyoda Xudoning roziligini istab yashaymiz. Allohning roziligini topgan inson bu qiyomat kunida baxtli inson bo'ladi. Endi Alloh subhanahu va taolo o'zining roziligini bir qancha ishlarga bog'lab qo'ygan. Masalan, ayollar erining roziligini topish bilan Alloh taoloning roziligini topadi. Farzand ota-onaning roziligini topishligi bilan Alloh taoloning roziligiga erishadi. Aslida ota-ona insoniyatga berilgan Allohning buyuk ne'mati. Bizni ota-onamiz yosh, ojiz, kuchsiz vaqtimizda bag'riga oladi, himoya qiladi, yuvadi, taraydi, boqadi, katta qiladi, jamiyatga qo'shadi. Agar tug'ib tashlab qo'ysa, insoniyat tugab ketadi. Chunki yangi tug'ilgan chaqaloqda o'zini o'zi eplab katta bo'lib olish imkoniyati yo'q. Ba'zi jonivorlarda, qushlarda bor bu narsa. Lekin insoniyatda unday emas. Alloh subhanahu va taolo ota-onani qalbidagi farzandga bo'lgan mehr oqibatni ne'mat sifatida bergan. Shu bilan birga Alloh taolo o'zining roziligini ota-onani roziligiga bog'lagan. Ya'ni farzand ota-onani rozi qilar ekan, uning roziligini istar ekan, shu bilan Alloh subhanahu va taoloning roziligiga ham musharraf bo'ladi. Chunki Alloh taolo ota-onaga yaxshilik qilishga amr qilgan, ularni duosini olishga amr qilgan, ularni dilini og'ritishdan, xafa qilishdan qaytargan va natijada inson mana shu ishlarni qilsa, Allohning buyrug'ini qilayotgan bo'ladi, Xudo qaytargan ishdan tiyilayotgan bo'ladi. O'z-o'zidan ham ota-onani roziligini topadi, ham Alloh subhanahu va taoloni roziligini topadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bir qancha oyatlarda keltirgan ota-ona haqida hadislarda ham bor, inshaalloh hozir o'rganamiz. Jumladan bir oyat karimada Alloh taolo aytadi: Estaizu billah. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsanan. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Alloh subhanahu va taolo amr qildi, buyruq qildi. Eng avvalo o'ziga ibodat qilishga. Ya'ni insoniyatga birinchi buyruq biz Xudodan boshqasiga ibodat qilmaymiz. O'zimizni faqat Allohning quli, Allohning bandasi deb bilamiz, Alloh taoloni Rabbimiz deb olamiz. Undan keyingi buyruq qarang, va bil validayni ihsana, ota-onaga yaxshilik qilishga buyurdi. Allohdan ikkita buyrug'i kelyapti bu yerda. Birinchi buyruq Allohdan boshqasiga qulluq qilmaslik, ikkinchi buyruq ota-onaga yaxshilik qilmoq. Bu birinchi buyruq nihoyatda muhim masala, e'tiqod masalasi, tavhid masalasi. Uni orqasidan ota-onani keltirilishligi, demak ota-onaga yaxshilik qilish ham Alloh taoloning nazdida o'ta muhim masala. Ota-onaga yaxshilik qilish, ularning duosini olish, bu Allohga qulluq qilishdan keyingi o'rinda turadigan ibodat hisoblanadi. Endi oyat davomida aytadi: "Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin." Alloh taolo ota-onangizga umr berib, ulardan ikkalasi yoki bittasi keksalik yoshiga yetsa, ularga uf demang dedi. Ota-ona yoshi ulg'ayganda, keksaygan paytda injiq bo'lib qoladi deyiladi. Yosh bola bo'lib qoldi deydi. Yosh bola erka bo'ladi, sharoit tushunmaydi, o'zini maqsadini talab qilib yig'lab turaveradi. "Men shuni olib berasan" deydi. Puli bormi, yo'qmi demaydi. Keksaygan paytda ota-ona ham injiq bo'lib qoladi. O'shani bola ko'tara olmasdan uf deyishligi bu ota-onaga ozor berishda eng yengil turi. Ota-onani dilini og'ritishni eng yengil turi bu ota-onaga uf deyishlik. Mana shu eng yengil turidan ham Alloh taolo bu yerda qaytaryapti. Ota-onangiz ulg'ayib, keksayib, injiq bo'lib qolsa, ularning injiqligini ko'tara olmasdan diqqat bo'lib uf demang. Chunki mana shu uf uning qulog'iga chalinsa, bilsa, dili og'riydi. Wala tanharhuma, ularni aslo jerkimang deydi. Jerkish ularni o'sha qilayotgan ishini malol olib qattiq gapirish. Va qul lahumā qawlan karīman, ularga muloyim gap gapiring deydi. Muloyim gapni biz ko'pincha farzandimizga gapiramiz, ota-onamizga gapirmaymiz. Farzand 1 yashar, 2 yashar, 3 yashar bo'lganda shirin bo'lib qoladi. Unga doim muloyim gapiriladi, so'kilmaydi, urilmaydi, chunki yosh bola bu bilmaydi deymiz. Aslida xuddi o'sha muloyim gapning haqiqiy egasi insonning keksayib qolgan ota-onasi. Waqfid lahumā janāha dhulli minar rahmati, ularga ham mehribonlik, ham kamtarinlik qanotini yozing deydi. Ularning oldida kamtarinlik bilan turing, ularga mehr oqibat ko'rsating deydi. Ota-ona mehrga muhtoj bo'lib qoladi yoshi ulg'aygan paytda. Bu Qur'oni Karimda kelayotgan oyat. Alloh taolo Qur'onda bizga ota-onamizga qanday muomala qilishligimiz kerak ekanligini shu oyatda o'rgatyapti. Demak, mana shu oyatga binoan kimki ota-onasiga ihson qilsa, yaxshilik qilsa, ularga uf demasa, mufassirlar aytadi, uf deyishdan ham yengilroq xafa qilish yo'li bo'lganda Alloh taolo uni ham harom qilgan bo'lardi deydi. Eng yengili shu uf deyish ekan. O'ziga eshittirmasdan, "O bolam" deb chaqirsa, uyda o'tiribmiz, telefon o'ynab chaqirib qoldi, uf deydi. O'sha garchi ota-ona buni eshitmasa ham bu odobdan emas ekan. Shuni ham Alloh taolo harom qilyapti. Agar inson shu ishdan ham tiyilsa, ularni jerkimasa, gapirganda xuddi o'zini 2 yasharli shirin o'g'liga gapirgandek muloyim erkalatib gapirsa, Alloh subhanahu va taolo o'sha farzanddan rozi. Alloh rozi bo'ldi degani o'sha farzandning gunohlarini Alloh kechirdi degani. Kasbi koriga barakot eshiklarini ochdi degani. Unga kelayotgan ofat baloni yo'lini to'sdi degani bu. Yana bir oyat karimada keladi, astagfiru billah. Va vasaynal insana bivalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin va fisaluhu fi amayni an ishkulli va livalidayka ilayyal masir. Oyat karima Hazrati Luqmon surasida
Alloh subhanahu va taolo marhamat qilyaptiki, biz insoniyatga amr qildik, buyruq qildik. Ota-onasiga yaxshilik qilishlikni. Onasi uni o'zi zaif bo'lib turib, yana bir zaiflikni bo'yniga olib, uni qonida homila qilib ko'tarib yurdi. O'zi ayollar erkaklarga nisbatan jismonan zaifa hisoblanadi. Bizni qo'limizdan keladigan ishlarning ko'pi ularning qo'lidan kelmaydi, jismonan yaramaydi. Ular Alloh ularni o'zi kuchsiz qilib yaratgan erkak kishidan. Lekin 9 oy bitta homilani ko'tarib yurish insonning zaifligini ustiga qo'shimcha zaiflik hisoblanar ekan. Chunki endi uning yeyotgan ovqati ikkiga bo'linadi. Uni tanasidagi kuch-quvvat ikkiga bo'linadi. Bolaga ham sarf xarajat ketadi. O'sha bola ulg'ayishi uchun kamolotga yetishi 9 oy to'lib yerga tug'ilgungacha, dunyoga kelgungacha u onadagi quvvatni katta qismini o'ziga oladi. Mana Alloh subhanahu va taolo xuddi shuni alohida zikr qilib bu yerda eslatyapti. İnsoniyatga biz ota-onasiga yaxshilik qilishlikni buyurdik. Nima uchun? Chunki birinchi o'rinda onasi o'zi kuchsiz, zaifa bo'lib turib, homiladorlikni bo'yniga oldi. Homiladorlik oson emas. Biz homilador bo'lmaganimiz uchun bilmaymiz. Xotinlarimizni ko'rganimizda bilamiz. Kasal bo'ladi, uning ichida injiqob qoladi. O'sha homilasini yerga qo'ygungacha qancha dardni tortadi. Va fisaluhu fi amayni. Endi qarangki, 9 oy 9 kun ko'tarib yurib eson-omon tug'ib oldi. Lekin mashaqqat tugaydimi? Yo'q, tugamaydi. 2 yil hali bolani emizish degan narsa bor. Oyoqqa turib, o'zi ovqat yeydigan bo'lgungacha, o'zini ishini o'zi bitiradigan bo'lgungacha ona bechora 2 yil yana mashaqqatni bo'yniga oladi. Bizi qo'limizdan kelmaydi. Kechaginda internetda bir xabar chiqdi, ko'rgan bo'lsanglar, bir ota bir chaqalog'ini og'ziga paypoq tiqib, dimiqtirib o'ldirib qo'yibdi. Bu endi qanday bo'lgan? Meni tushunishimcha, kechqurun ota ishdan charchab kelgan, bolaning yig'isi, otani asabi bolaning yig'isiga dosh bera olmagan. Ovozingni o'chirgin deb shu paypoqni tiqib qo'yganda dimiqib o'lib qo'ygan bola. Buni ota qilishi mumkin, lekin ona bunaqa ish qilmaydi. Ona kunduzi bilan mehnat qilib, charchab, kechasi bolasi yig'lasa, o'sha bolaning yig'isini ko'taradi, emizadi, tagini ho'llasa, almashtiradi. Onaga Alloh subhanahu va taolo shu sabrni, bardoshni berdi. Bizda yo'q u sabr, bardosh. 2 yil o'sha ona shu bolani mashaqqatini ko'taradi, bo'yniga oladi. Kechqurun bolalarimiz yig'lasa, xotinni biqiniga bir turtib, bolaga qara yig'layapti deymizda, teskari qarab, bolishni tagiga boshda olib uxlayveramiz biz. Ovozi eshitilmasin deb. Lekin xotin bechora qaraydi. Mana shuni Alloh taolo aytayapti alohida. 2 yil bor u bolani ko'krakdan ajratgunga qadar. Alloh taolo anishkurli validayka, menga va ota-onangga shukr qilgin, minnatdorlik bildirgin deb amr qildi deydi. Demak, ota-onamizga biz nima uchun tashakkur aytishimiz kerak? Mana shu mashaqqatlarni ko'targani uchun. Bizni voyaga yetgunimizgacha bizni injiqliklarimizni ko'targanligi uchun. Ana endi ularni keksayib qolgandagi injiqligi bizni chaqaloqligimizdagi injiqligimizni 4dan biriga ham to'g'ri kelmaydi. 4dan biriga ham to'g'ri kelmaydi. Ularniki yengil. Hazrat Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomdan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. U kishi aytadilar: "Qultu ya Rasulullohi ayyul amali afdalu?" Qala as-salatu li vaqtiha. Qala qultu summa ayyun? Qala birrul validayni. Men bir kuni Rasulullohdan so'radim: "Ya Rasululloh, amallarning ichida eng afzali qaysi?" dedi. Namoz o'qish ham bir amal, roza tutish ham bir amal, xayr ihson qilish ham bir amal. Qaysi biri afzal dedim? Rasululloh aytdilarki, o'zini vaqtida o'qilgan namoz eng afzal amal dedi. Undan keyinchi deb so'radim, ota-onaga yaxshilik qilishlik dedi. Mana shu hadis sharifda ota-onaga yaxshilik qilish deyapti.
u ota-onaning kim bo'lishligi, u namozxonmi, benamozmi, taqvosi bormi, taqvosi yo'qmi, u yeriga Alloh taolo to'xtalmayapti. Ota-ona bo'lsa bo'ldi. Namoz o'qisa ham, namoz o'qimasa ham farzandni bo'ynida o'sha ota-onaga yaxshi qarash, ko'ngliga qarash majburiyati bor. Bunga Alloh taolo ajr ham va'da qilgan. Eng yaxshi amal deb turibdi. Biz demak ota-onaga yaxshilik qilishlik bilan Alloh subhanahu va taolodan o'zimizga katta ajr hasanotni ishlab olamiz. Ota-onaga yaxshilik qilish insonning umri va rizqiga barakot kelishligiga sabab bo'ladigan bir amal hisoblanar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki: "Man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi va yuzada lahu fi rizqihi falyabarra validayhi va liyasil rahimahu." Kim umrini uzun bo'lishligini yaxshi ko'rsa, rizqi mo'l-ko'l bo'lishligini yaxshi ko'rsa, ota-onasiga yaxshilik qilsin, qarindoshlari bilan bordi-keldi qilsin dedi. Ikkita amalni Payg'ambarimiz alayhisalom aytayaptilar. Birinchisi ota-onaga yaxshilik qilish. Agar bir inson umrini uzun bo'lishligini yaxshi ko'rsa, kim yomon ko'radi umrini uzun bo'lishligini? Hammamiz yaxshi ko'ramiz. Qani Xudoyim bizga o'lim bermasa, yashayversak. Hamma xohlaydi buni. Endi ikkinchisi ro'z ishidagi mo'l-ko'lchilik. Birodan qarzingiz bo'lmasa, uyingizda pulingiz ko'p bo'lsa, ko'chaga chiqsangiz sotib oladigan narsalar ko'p bo'lsa, do'konlar ochiq bo'lsa, mo'l-ko'l bo'lsa, hamma yo'q. Hammamiz xohlaymiz buni. Mana shu ishni Alloh taolo ota-onaga yaxshilik qilishlikka bog'lab qo'yadi. Demak, inson ota-onasiga yaxshilik qilsa, Alloh subhanahu va taolo unga uzoq umr beradi va hamda Alloh taolo uning kasbi koriga barakot beradi. Rizqida mo'l-ko'lchilik bo'ladi. Ota-onasini duosini olib, baraka topgan odamlarni hayotda ko'pchilik ko'rgan. Shunday insonlar bo'ladi, kattalar bu deydi, otasini xizmatini qilgan, onasini duosini olgan, shuning uchun yaxshi yuribdi deydi. Bir odamning ishi chappasiga ketsa, aytadi, bu deydi, dadasini nazaridan qolgan edi bu deydi. O'shuning uchun deydi, hech o'nglanmadi deydi bu deydi. Ko'karmadi bu deydi. Xalqimizda bor gap bu. Buni biz eshitganmiz, ko'zimiz bilan ko'rganmiz, bu haqiqatlar bular. Bu bejizga emas, chunki Alloh subhanahu va taolo ota-onaga yaxshilik qilishlikka insonning keyingi hayotini obod yoki xor bo'lishini bog'lab qo'ygan. Agar ota-onani dilini og'ritsa, xafa qilsa, Alloh taolo unga xorlik beradi. Bu xorlik unga jazo. Shu dunyoni o'zida boshlangan jazo, oxiratda ham oladi. Kasb-koridan baraka ketadi, turmushidan halovat ketadi. Yana bir hadis keladi bu yerda. Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar: "Ma min muslimin lahu abawani fayusbihu wa huwa muhsinun ilayhima illa futiha lahu babani minal jannat." Qaysi bir musulmon kishi ota-onasi hayot bo'lsa, o'shalarga har kuni yaxshilik qiladigan bo'lsa, Alloh taolo o'sha farzandga jannatdan ikkita eshik ochib qo'yadi. Bittasi otasiga yaxshilik qilganligi uchun, ikkinchisi onasini duosini olganligi uchun. O'sha ikkita eshik lang ochiq, xohlaganidan tanlab jannatga kiraveradi. Bu juda katta ilohiy va'da. Hazrat Payg'ambarimiz alayhissalom aytayapti, lekin aslida bu Allohning va'dasi. Rasululloh havodan olib gapirmaydi. Nima degan bo'lsalar, u Allohning va'dasi bo'ladi, Allohning buyrug'i bo'ladi, Allohning hukmi ilohiysi bo'ladi. Demak, ota-onaga yaxshilik qilishlik bilan inson o'ziga jannatni ishlaydi. Oxiratda bu dunyoda o'zining umrini uzayishligiga, kasbi koridagi barakotga ega bo'ladi. Ota-onaga yaxshilik qilish bilan. Buni nima uchun aytyapmiz? Bu mavzu bugun nima uchun tanlandi? Ota-onaga yaxshilik qilish, farzand bilan ota-onaning o'rtasidagi munosabat insonning hayotida nihoyatda muhim munosabat. Alloh saqlasin, agar shu ota-ona farzand munosabatlari izdan chiqsa, jamiyat parokanda bo'ladi.
jamiyat parokanda bo'ladi. Inson ota-onani qadrlaydigan bo'lsa, uni ehtiyot qiladi. Hattoki bu munosabatlar yurtning tinchligiga ham ta'sir o'tkazadi. Inson ota-onam, farzandim deydigan bo'lsa, yurtiga dushman kelayotganda ko'ksini qalqon qilib chiqadi. Ota-onam ham, farzandim ham demasa, yurtga dushman kelganda sekin qo'shni yurtga o'tib ketadi. Menga tinchlik kerak deydi, hech nima kerak emas deydi. Lekin ota-onam desa, oilam desa, farzandim desa, u yurtini himoya qiladi. Chunki shu ota-onasi mana qabristonda tinch yotishligi uchun, farzandlari o'sib ulg'ayishligi uchun u nafaqat oilasini, balki vatanini ham himoya qiladi, yurtini o'ylaydi. Payg'ambarimiz alayhisalom bekorga bu narsalarni bizga o'rgatgani yo'q. Jamiyat tinchligi, vatanning obodligi, xalqning hayotidagi farovonlik eng birinchi oilaviy munosabatlarga bog'liq ekan. Shunaqa davlatlar bor, ota-ona bilan ishi yo'q. Farzand ko'rishni xohlamaydi. Yurtiga dushman kelsa, ketdi bir yoqqa. Ketdi. Mana ko'ryapmiz, dunyoda Yevropa tomonlarida ba'zi joylarda notinchlik bo'lyapti. Aholini 10 milliondan oshig'i yurt tashlab chiqib ketgan. 10 milliondan oshiq aholi o'sha urusha oladigan, yurtni himoya qiladigan aholini 10 milliondan oshig'i chiqib ketgan. Muhojiratda yuribdi. Vaholanki yurtida dushman, bunaqa joylar ko'p. Lekin mana shu munosabatlar mustahkam bo'lgan yurtga dushman ham bostirib kelishga qo'rqadi. Biz uni yurtiga borsak, deydi, u oilasini himoya qiladi, ota-onasini himoya qiladi, bolasini himoya qiladi. Bizga deydi, oxirgi qoni qolgungacha qarshilik ko'rsatadi deydi. Hazrat Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu bir hadis rivoyat qilgan. Rasululloh aytadilar: "Rog'iba anfu rajulin adraka walidayhi ahaduhuma aw kilahuma 'indahu al-kibar lam yudkhilhu al-jannata." Ota-onasi yoki ulardan biri keksalik yoshiga yetgan bo'lsa-yu, ularni xizmatini qilib jannatni naq qilolmagan bo'lsa, o'sha farzandning holiga voy bo'lsin, holiga voy bo'lsin, holiga voy bo'lsin dedi Payg'ambarimiz. 3 marta aytdilar. Bu nihoyatda katta gap. Yoshlar ayniqsa mana shu joyda eshitib o'tiribmiz, bilib qo'yaylik, bizni ota-onamiz yo jannatimiz, yo do'zaximiz. Agar biz ularni xizmatini qilib, tiriklik vaqtimizda jannatni naq qilib olmasak, holimizga voy bo'ladi qiyomatda. Bu degani sen do'zaxiysan degani. Kimi holiga voy bo'ladi? Jannatdan mahrum bo'lgan odamning holiga voy bo'ladi. Do'zaxga mahkum bo'lgan odamning holiga voy bo'ladi. Demak, ota-ona keksaygan paytda, mehnatdan qolgan paytda, pul topolmay qolgan paytda, ularni ko'yniga qarab, cho'ntagiga 5-4 so'm solib qo'yib, xizmatini qilib, nazarini topib qolgan farzand jannatni qo'lga kiritadi. Bu jannat nima degani? Abadiy rohat, farog'at degani. Mana shu narsani biz yoshlarimizga singdirishimiz kerak. Alloh saqlasin bizni yurtlarga ota-ona keksaygan paytda qariyalar uyiga olib borib qo'yadigan millat bo'lib qolishdan saqlasin. Shunaqa millatlar bor. Ota-onasi keksaygan paytda yo o'zini o'zi boqadi, o'zini o'zi boqolmay qolsa qariyalar uyiga ketdi. Farzandni u bilan ishi yo'q. Farzandni o'zi bilan ishi, u ota-ona bilan ishi yo'q. Alloh subhanahu va taolo saqlasin mana shunaqangi qadriyatlardan. Hazrati Abu Umoma al-Bohili radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. U kishi aytadilar, bir kishi Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomdan so'rabdi: "Ya Rasululloh, ota-onaning bolaning ustida haqqi bormi?" deb. Nima haqlari bor desa, Payg'ambarimiz alayhisalom qisqa, lo'nda va nihoyatda keng ma'noli javob bergan ekanlar. Rasulullohning javoblari huma jannatuka va naruka deganlar. Ular seni jannating va do'zaxing dedilar. Ota-onaning bolaning ustida haqqi bormi dedi?
Ular seni yo jannating yoki do'zaxing dedi. Demak, uni xizmatini qilsang jannat, nazaridan qilsang do'zax. Xalqimizda ota-onang to'ng'iz bo'lsa, baylab boq degan gap bor. Ota-ona o'zi to'ng'iz bo'lmaydi, lekin u yomon odam bo'lsa ham yomonligini yashirib, ko'chaga chiqarmasdan, birovga aytmasdan, ota-onadan birovga shikoyat qilmasdan ularni yemog'ini, ichmog'ini qilib ber degani bu. Shunaqa farzandlar bor, otasidan, onasidan boshqalarga shikoyat qilib yuradi. Masjidlarga ham kelib qoladi. Onasidan, otasidan shikoyat qilib kelib qoladi ba'zi farzandlar. Otam bu qilyapti, onam bu qilyapti deb. Imkon qadar ularning yomonligini tashqariga chiqarmasdan, yaxshiligini chiqarishlikka harakat qilish kerak bo'lar ekan inson. O'shanda ota-ona u farzandni jannatga kirishligiga sabab bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhisalom yana aytadilar: "Ridor robbi fi ridol validi va saqatur robbi fi saqatil validi." Allohning roziligi otaning roziligidadir, Allohning g'azabi otaning g'azabidadir deydi. Ota rozi, Xudo rozi degan maqolning asli shu. Demak, inson otani rizoligini topsa, Alloh subhanahu va taoloning roziligini topadi. Otani g'azabini topsa, Allohning g'azabiga erishadi. Bu yerda onachi, onaniki batariq avlo. Chunki onaning haqqi bolaning ustida otanikidan ko'p. Otani rozi qilganki, Xudoning roziligini topgandan keyin onani rozi qilgan batariq avlo Allohning roziligini topadi. Onani xafa qilgan, dilini ranjitgan 2 marta kerak bo'lsa Alloh taoloning g'azabiga uchraydi. Yana bir hadisda aytadi, Rasululloh aytadilar: "Birru abaakum tabarrukum abnaukum." Siz ota-onalaringizga yaxshilik qiling, farzandlaringiz sizga yaxshilik qiladi. Alloh subhanahu va taolo mana shu tartibni insonning hayotida o'rnatgan. Biz farzandlarimiz bizni qilayotgan ishimizdan ibrat oladi, o'rnak oladi, qush uyasida ko'rganini qiladi deydi-ku. Ota-onalarimizga yaxshi munosabatda bo'lsak, ulg'ayganimizda farzandlarimiz ham o'sha yaxshilikni qiladi bizga. Chunki u ko'rgan. Bizni keksayib qolgan ota-onamizga qanaqa chiroyli muomala qilishimizni ko'rgan, u ham qiladi. Jerkib, yomonlab, ularning ustidan kulib, masxaralab, farzandlarimizga ota-onamizni ustidan kulishimizni ko'rsatib, shunaqa ish qilsak, u ham xuddi o'shani bizga qaytaradi. Qaytar dunyo, bu xalqimizdagi maqollar hammasi hayotdan va hadislardan, oyatlardan olingan. Birontasi to'qima, uydirma, asossiz emas. Ota-onani keksaygan paytda qarovsiz tashlab qo'yish, holidan xabar olmaslik, shu uyga endi oziq-ovqat qilyapman, yeyapti, ichyapti, bo'ldi deb yurganlar bor. Mana shular ham buni yaxshi bilish kerak. U biz olib kelgan ovqat, mayda shudandan tashqari ota-onaga mehr ham kerak. U bilan birga o'tirib, bir hazil mutoyiba qilib, birpas gaplashadigan bo'lsak, bosh ko'kka yetadi. Ishdan charchab keldim deb ular bilan so'rashmay uyga kirib ketib, ertaman ishga chiqib ketib, ota-ona bilan tuzuk qurib bir vaqt ajratib o'tirmaslik holatlari bo'ladi bu ba'zilarda. Mana shu ishlar ham yaxshi emas ekan. U bizni mehrimizga zor bo'ladi. Kechqurun ishdan kelgunimizgacha uxlamasdan o'tiradigan ota-onamiz bo'ladi. Xotinimiz uxlab qoladi. Bu hammada bor bu. Ba'zida xuftondan keyin mana shu joyda 1 soat, yarim soat qolib ketaman masjidda. Uyga borsam, dadam bilan ayam uyg'oq bo'ladi. Xotinim uxlab qolgan bo'ladi. Telefon qiladi, dadam telefon qiladi. Qadasan deydi, masjiddaman, ketyapman, hozir boraman deydi. Uyqusi kelmaydi ularning. Mana shu narsani yoshlar, farzandlar biz yaxshi bilishimiz kerak. Ota-onamizni fikri, hayoli bizda bo'ladi. Biz ham o'shunga yarasha muomala qilsak, Alloh subhanahu va taolo bizga barakot berar ekan. Ishim yurishmayapti, kasb-korimda baraka yo'q,
deb shikoyat qilib yurganlar bo'ladi. O'shalarga shar'iy bitta maslahat, borib ota-onangizni duosini oling. Ishingiz yurishmayotgan bo'lsa, birinchi ota-onangizni duosini oling. Alloh taolo kelgan ishingizni yo'lingizni ochadi. Hazrat Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: "Buka'il validayni minal uquqi val kabair." Ota-onaning yig'lashi oqlik va kabira gunohlardandir deydi. Ota-ona farzanddan dili ranjib yig'lasa, u tili bilan men seni oq qildim deyish shart emas, o'zi oqib qolaveradi. Va bu kabira gunoh. Kabira gunoh odam o'ldirish, zino qilish, o'g'irlik, mana shular katta gunohlar hisoblanadi. Katta gunohlar alohida tavba istig'for bilan kechiriladi. Kichkina gunohlar yaxshi amallar bilan kechirilib ketaveradi. Masalan, juma namozini o'qisak, bomdod bilan jumani o'rtasidagi kichkina gunohlarimiz juma namozi bilan yuvilib ketadi. Lekin katta gunoh yuvilmaydi. Katta gunohga alohida tavba-i nasuh kerak. Endi ota-onani dilini og'ritish ham o'shanaqangi katta gunohlardan ekan. Ota-onani dilini og'ritgan odam bitta yaxshilik qilib qo'ysa, u bilan u gunoh yuvilib ketmas ekan. Buning uchun alohida ota-onadan kechirim so'rash kerak, ko'nglini olish kerak, undan keyin Allohga tavba qilish kerak. O'shanda keyin Alloh taolo uning ota-onasiga qilgan o'sha odobsizligini kechiradi, o'chiradi. Yana bir hadis sharifda Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar: "Al-kabairu al-ishroku billahi va uququl validayn va qatlun nafs va yaminun g'obus." Katta gunohlarni Rasululloh aytdilar, sanab. Katta gunohlar birinchi Allohga biron narsani teng ko'rish, Xudoning sherigi bor deb e'tiqod qilish. Ikkinchisi ota-onaga oq bo'lishlik dedi. Uchinchisi odam o'ldirish, to'rtinchisi yolg'ondan qasam ichish dedi. Mana hatto odam o'ldirishdan ham ko'ra oldinda turibdi ota-onaga oq bo'lishlik. Odam o'ldirish og'ir gunoh. Bu yerda hech kim qilmaydi bu ishni. Chunki buni orqasida 10-15 yillik qamoq bor, undan tashqari vijdon azobi bor. Bir odam birovni o'ldirib qo'ysa, uni qarindosh urug'iga qaramasdan o'tib ketadi. Mana shu narsadan qo'rqamiz, lekin ota-onaga oq bo'lish undan battar ekan. Undan battar ekan. Payg'ambarimiz alayhisalom alohida mana shunday sanayaptilar. Bir hadislarda Rasululloh aytdilar, 3 ta duo bor. Ular shaksiz ijobat qilinadi. Mazlumning duosi, musofirning duosi, otani farzandini haqqiga qilgan duosi dedi. Bu hadisda Rasululloh nima demoqchi? Siz ota-onangizni yomon duosidan ehtiyot bo'ling, yaxshi duosini oling. Chunki uning yomon duosi ham, yaxshi duosi ham shaksiz ijobat bo'ladi. Ota-ona farzandini qarg'asa, o'sha qarg'ish uradi. Ota-ona farzandiga Allohdan xayrli duo qilsa, o'sha duo farzand uchun barakotni beradi. Hadisda Rasululloh shunday deyaptilar. Demak, biz ularning duosini olishga, yaxshi duosini olishga intilishimiz kerak, yomon duosidan ehtiyot bo'lish kerak. Ayniqsa ko'pincha bo'ladi, er-xotinning munosabati yaxshi, lekin kelin bilan qaynota-qaynonaning munosabati yomon bo'ladi. Xuddi shu paytda o'sha kuyovga katta bir sinov kelgan bo'ladi. Shu sinovda ko'pi xotin tomonga o'tib ketib qoladi. Ota-onani qo'yib, mana shu paytda sinovdan o'tolmagan bo'ladi. Kelinga ham uqtirish kerak. Bu meni ota-onam, sen uchun ham ota-ona. Seni ota-onang men uchun ham ota-ona. Haqiqatan ham shunday. Kelin bilan kuyov, qiz bilan yigit nikoh rishtasidan o'tgandan keyin ularda ota-onasi bir-biriga ota-ona bo'ladi. Qaynonasi ona, qaynotasi ota, kelinga ham kuyovga ham. Ana shularga shariatda ota-onaga qanaqa yaxshilik qilish kerak bo'lsa, ularga ham qilish kerak. Kelinlarimiz o'zini qaynotasini otadek ko'rsa, qaynonasini onadek ko'rsa, injiligini ko'tarsa, xizmatini qilib duosini olishga intilsa, u xonadonda to'polon janjal bo'lmaydi.
u xonadonga mahalla idorasi, imom, yarashtiruv komissiyasi kirmaydi hech qachon. Lekin ba'zida kelinlarimiz qaynona-qaynotani o'zini ota-onasidek ko'rmaydi. Kuyovbonlar ham kelinni ota-onasini o'zini ota-onasidek ko'rmaydi. Bu aslida noto'g'ri. Shariat islomiya o'sha qaynona bilan qaynotaga ham xuddi o'zini ota-onasiga qilgandek muomala qilishlikni o'rgatadi. Farzand ota-onaning haqqiga duo ham qilish kerak ekan. Yaxshilikdan tashqari duo ham qilish kerak. Alloh taolo aytadi: "Va qur robbirhamhuma kama robbayani sagiran." Siz ota-onangizni haqqida: "Ey Robbim, ularga rahim qilgin, ular menga yoshligimda rahim qilgan" deb duo qiling deydi. Biz yoshligimizda ota-onamiz qanaqa rahim qilganligini boya suhbatning boshida aytib o'tdik. Bir bola 2 yoshgacha onani qaramog'ida bo'ladi, lekin 2 yoshdan keyin ham baribir onani qaramog'ida bo'ladi-da. 6 yashar, 7 yashar bo'lgungacha onasi cho'miltirib qo'yadi u bolani, o'zi cho'mila olmaydi. Hojatga borsa orqasini tozalab qo'yadigani ham onasi bo'ladi. 4 yashar, 5 yashar, 6 yashar bolani ham. Ana yerda o'tirib olib baqiradi: "Aya, men bo'ldim, keling" deb. Hammamiz ko'rganmiz buni. Ular o'shanaqa bizga mehribonlik qilgan, xuddi shu mehribonligini Xudoyim ularga endi qaytargan. Sen ularga mehribonchilik qilgin deb Allohdan ham ularga marhamat so'rab duo qilish kerak ekan. O'zi ham marhamat ko'rsatadi farzand ota-onaga, Alloh subhanahu va taolodan ham marhamat so'raydi. Yana bir oyatda Alloh taolo o'rgatadi: "Robbana g'firli va li validayya va lil mu'minina yawma yaqumul hisab" deydi. Robbim meni kechirgin, ota-onamni kechirgin. Qiyomat kunida hisob qoyim bo'ladigan kunda jamiki mu'minlarni kechirgin deb duo qilishni o'rgatadi. Inson avvalo o'zini, undan keyin ota-onasini haqqiga duo qilish, undan keyin jamiyat, aholi musulmonlarning haqqiga duo qilish o'rgatilyapti. Alloh subhanahu va taolo aytib o'tilgan hadislar, masalalarga amal qilishga tavfiq bersin.